Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi tomonidan amalga oshirilgan ishlar mavzusida va Madaniyat vazirligiga kelib tushgan murojaatlar borasida to'xtalib o'tamiz. Davlatimiz rahbari tomonidan yurtimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi va uni oldini olish borasida amalga oshirilayotgan muhim amaliy chora-tadbirlar qo'llab-quvvatlash va uni Madaniyat vazirligi va tasarrufidagi boshqarmalar, respublika tashkilotlari faoliyat yuritayotgan barcha madaniyat vakillari bugun ish faoliyatini olib boryapti va ayrimlari esa masofaviy tarzga o'tkazilgan. Bugungi kunda Madaniyat vazirligi bir qancha murojaatlarni qabul qildi va birinchi murojaatimiz Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Anorzor mahallasi Qayroq guzari 6-chi uyda yashovchi Primov Shuhrat Jumaqulovich tomonidan yo'llangan. Mazmuni: xalqimiz yaxshi kunida foydalanib, xalqning pulidan boyigan san'at ahli bugungi kunda xomiylik qilishdan qochmoqda degan murojaat kelib tushgan. Bunga biz Madaniyat vazirligi va madaniyat ahli nomidan shunday javob beramizki, hududiy boshqarmalar, respublika tashkilotlarida mehnat qilayotgan san'atkorlar va teatr aktyorlari, shu bilan birgalikda davlat teatrlari tomonidan bugun O'zbekiston Mehr-shafqat va salomatlik fondiga 7 milliard 112 million so'm mablag' yo'naltirildi. Shu bilan birgalikda Farmplast Holding mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan birgalikda Madaniyat vazirligi hamkorlikda 2 milliard so'm miqdoridagi dori-darmon mahsulotlarini O'zbekiston Mehr-shafqat va salomatlik jamoat fondiga yordam sifatida taqdim etdi. Ikkinchi murojaatimiz: Qashqadaryo viloyati Muborak tumani Sardoba mahallasi Sardoba qishlog'ida yashovchi Baratov Nurxon Nurali o'g'lidan. Aynan bu murojaatchimiz uydagi yulduzlar tanlovi e'lon qilinganligi bois kuchukcha MF Forbot Telegram kanalida mavjud emas ushbu Telegram kanal va bu yerga yuborayotgan barcha murojaatlarimiz va ishtirokchilar tomonidan yuborilayotgan tanlovga loyihalar yuborilmayapti va ko'rinmayapti degan mavzuda savol kelib tushgan. Bu borada biz aniqlik bilan javob beramiz. Kuchukcha MF Forbot Telegram kanali haqiqatdan ham joriy etildi. 24 martdan ish boshlagan ushbu Telegram kanali 25 aprel kuni soat 8:00 da to'xtatildi. Sababi 25 martdan boshlab 25 aprelgacha e'lon qilingan uydagi yulduzlar tanlovi bugungi kunda o'z nihoyasiga yetib, hozirgi kunda ishchi guruh tomonidan saralanib olinyapti va 30 aprel kuni namoyish etiladi va ushbu murojaatchimizni aynan savoliga biz shunday javob beramizki, bu Telegram kanaliga barchani yo'llagan ishtirokchilarning loyihalari kelib tushgan va har bir ishtirokchiga murojaatingiz qabul qilindi degan qayta javob qaytarilgan. Ushbu siz bemalol bu masalada xavotir olmasligingiz kerak, chunki aynan ushbu Telegram kanaliga yuborilgan murojaatingiz hozir ishchi guruh tomonidan ko'rib chiqilyapti. Aynan shunaqa mavzuda ham Toshkent shahri Bo'stonliq tumani G'azalkent shahrida yashovchi Mo'minov Anvar Nishonovichdan ham kelib tushgan. Endi esa Madaniyat vazirligi tomonidan joriy yilning 27 aprel holatiga bo'lgan ma'lumotlarni aytib o'taman. Aynan madaniyat falsafasi mavzusida 28 maqola, uydagi yulduzlar tanlovi ishtirokchilari uchun 220 targ'ibot materiallari tarqatildi. Hozirgi kunda aynan shu uydagi yulduzlar tanloviga 25 mingdan ortiq murojaat kelib tushdi. Shu bilan birgalikda barchamizga ma'lum va oynay jahon ekranlari orqali kuzatib boryapsizlar, go'zal hayot qo'shig'ining challenge ham e'lon qilingan. Bu bo'yicha 180 ta targ'ibot materiallari ko'rsatib turilibdi va har kuni targ'ibot materiallari bilan birgalikda shu bir oylik davomida 470 ta ijtimoiy tarmoqlarda va rasmiy Madaniyat.uz veb-saytida tayyorlangan roliklar va videolavhalar taqdim etib borilyapti. Shuningdek, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi bilan O'zbekiston 24 telekanali orqali ko'rsatuvlarda tizimli ravishda 27 ortiq teatr aktyorlari, 13 nafar taniqli xonandalar, 5 nafar madaniyat va san'at xodimlari suhbatlari tashkil etildi. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi hamda nodavlat telekanallari bilan birgalikda
эфир оркали жонли тарзда бизнес санаткорларымыз тарафынан мусикий дастурлар, мусикий кечалар ташкил этилмокта. Шу билан биргеликте телеканаллар оркали куниге 20га якин видеолавхалар тақдим этилмокта анан пандемияга қарши уйда қолинг мавзусида. Аф эт гузал ҳаёт шифокорларга таъзимдамиз. Роликлар намоиш этилмоқда. Шу билан биргаликда масофавий наволар, созандалар иштирокида куй ва наволар платформаси яратилди. Яна таълим борасига айнан тўхталаман, чунки айнан бу йўналишда бутун республикамиз бўйича масофавий тарзда таълим олиб борилияпти ва республикабиз бўйлаб 312 болалар мусиқа ва санъат мактабларида 185 та юналіш бўйича 44900 нафар ўқувчиларга масофадан туриб таълим берилияпти. 20 та ихтисослаштирилган санъат ва маданият мактабларида, 2 та мактаб интернатларда, 3 та академик лицейларда 9000 нафар ўқувчиларга 3400 нафардан ортиқ ўқитувчи ҳамда консертмейстерлар томонидан 1200 та онлайн дарслар ҳавола этилди. Ўзбекистон давлат консерваториясы томонидан 1777 та талабаларга 245 та ўқитувчилар 262 та онлайн дарслар ўтказишмоқда. Ўзбекистон давлат санъат ва маданият институтида 1988 нафар талабаларга 144 та ўқитувчилар томонидан 560 та онлайн ва маҳорат дарслари ўтказиб келинмоқда. Ўзбекистон давлат хореография академиясида 321 та талабага 62 нафар ўқитувчи 310 та онлайн маҳорат маърузаларини ўтказиб келишмоқда. Ўзбекистон давлат санъат ва маданият институтининг Фарғона минтақавий филиалида, шу билан биргаликда Нукус филиалларида ҳам шу тартибда иш олиб борилияпти. Шунингдек, ушбу йўналишлар бўйича масофавий таълим платформаси ҳам яратилди ва бу модул тизимига ўтказилди. Бу борада ишлар кенг кўламда олиб борилмоқда. Бугундан бошлаб барчангиз кўриб турибсиз, ўзи 15 апрель кунидан бошлаб Ўзбекистон Миллий телерадио компаниясы телеканаллари орқали масофавий тарзда созандалар ва санъат ахли томонидан ҳам дарслар бериб борилияпти. Давлат театрлари томонидан 86 та онлайн спектакллар намоиш этилди. Шу билан биргаликда театр актёрлари ва санъаткорларнинг ижтимоий тармоқларида ҳар куни пандемияга қарши уйда қолинг шиори остида лавҳалар қўйилиб борилмоқда. Шу билан бирга давлат музейлари томонидан аҳолига музейлар соҳасида мобил иловалар орқали масофавий хизмат кўрсатиш бўйича кенг ишлар олиб борилди ва бу бўйича 3dmuzeum.uz электрон манзили орқали 13 та музейларнинг 3D кўринишидаги масофавий кўринишлари жорий этилган. Ҳар бир фуқаро ўз мобил телефонлари орқали музейларга саёҳат қилиш имкони яратилди. Музейларни масофавий томоша қилиш, унда сақланаётган экспонатларни кўриш учун goskatalog.uz сайтига кириб, бевосита сақланаётган экспонатларни кўришингиз мумкин. Маълумотларимиз шундан иборат эди. Хайр, саломат бўлинг.